Mamlakatimizda tibbiyotga berilayotgan alohida e'tibor e'tirofga loyiq. Bu borada har bir yo'nalish bo'yicha imkoniyatlar eshigi ochilmoqdaki, natija tobora ko'zga tashlanmoqda. Jumladan, oilaviy poliklinikalar, shahar, tuman va ixtisoslashgan shifoxonalar misolida o'zgarishlar, amalga oshirilayotgan yangiliklarni ko'rib o'tish qiyin emas. Xususiy salomatlik maskanlari faoliyati ham yurtimizdagi tibbiyotning rivojiga va o'z navbatida xalqimizning salomatligiga munosib ulush bilan hissa qo'shmoqdaki, bunga fakt va dalillar ko'plab topiladi. Yangi ish boshlayotgan klinikalar esa tibbiyot masalasida hukumatimizning imkoniyatlari va imtiyozlari kengligi, bu borada faoliyat olib borib, yutuqlarga erishayotgan, muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritayotgan mutaxassislarning ko'pligidan dalolat beradi. Hozirgi paytda Toshkent bu O'rta Osiyoda, hattoki mana shu hamdo'stlik mamlakatlarida tibbiyot markazi bo'lib qoldi. Hattoki O'zbekistonda tibbiyot turizmi ham rivojlanyapti. Shuning uchun bizga keladigan ko'p chet elliklar faqat quloq, burun, tomoq yo plastik jarrohlik emas, kimnidir yuragini, kimdir oyog'ini, kimdir boshqa har xil sohadan bormi degan savollar juda ko'p tushaverdi. Shuning uchun yaxshi niyat bilan yangi klinika, ko'p tarmoqli, butun dunyo tibbiy talablariga javob beradigan shunaqa klinika ochyapmiz. Bundan nihoyatda xursandman. Bir necha yillik orzuyim edi. Xudo xohlasa, endi bu yerda har xil sohalar bor: nevrologiya bor, pediatriya, kardiologiya bor, o'sha plastik jarrohlik, undan tashqari o'sha ortopediya, travmatologiya deymiz, ginekologik kasalliklar, urologik kasalliklar. Yaxshi laboratoriya apparatlarini olib keltirdik, dunyoni o'sha eng oxirgi apparatlaridan. Undan tashqari o'sha fizioterapiya uchun kerak bo'lgan apparatlarni olib keldik. Eng o'sha oxirgi o'sha apparatlar bilan bizlar ish boshladik. Toshkent shahrida kuni kecha ochilib, ishga tushirilgan yangi salomatlik maskani tibbiyotdagi yana bir yangiliklardan, yangi ishlardan desa bo'ladi. Bu xayrli ishlardan sanaladi. Sababi qarovsiz, tashlandiq ahvolda yotgan bino ta'mirlanib, ko'rkam maskan sifatida qad rostladi. Atrof shahrimiz ko'rkiga mos ravishda obodonlashtirilib, "Yashil makon" shiori ostida dam olish uchun qulay sharoitlar yaratildi. O'nlab yangi ish o'rinlari yaratildi. Xalqimiz sog'ligini tiklab, salomatligini saqlashi yo'lida yana bir keng imkoniyatlarga ega bo'lgan maskan ishga tushdi. Klinikani eson mana ochib oldik, o'nlab operatsiyalar qilishga ulgurdik. Koridorlargacha chiroyli gullar qo'yib, hattoki o'sha sanatoriya sharoitida mayingina qilib o'sha musiqa qo'yib qo'yamiz. Ertalab kelganda mikrofonda: "Hurmatli bemorlar, yaxshi dam olib turdingizmi? Bugun kunlaringiz yaxshi o'tsin!" Hammaga sog'lik, salomatlik tilab ishni boshlaymiz. Bu ularga ko'tarinki ruh beradi. Suhbatdoshimiz malakali va tajribali lor shifokori, plastik jarroh. Nafaqat yurtimizda, balki jahon sog'liqni saqlash tizimida o'z o'rniga va o'z mavqeiga ega mutaxassislardan. To'g'ri, yillar davomida turli davlatlarda ishlab tajriba orttirdi. Lekin keyingi davrda mamlakatimizda har sohaga bo'lgani kabi tibbiyotga alohida e'tibor va mutaxassislarga yetarlicha imkoniyatlar berilayotgani haqida eshitishi bilan O'zbekistonga qaytdi. Berilayotgan shart sharoitlardan unumli va o'rnida foydalanishga kirishdi. Bu bola ham shu quyonlab bilan tug'ilgan. Bu tug'ma nuqson, bu irsiy kasallik hisoblanadi 50%, lekin 50% o'sha nerv, homiladorlik paytida ona qattiq nervist qilsa, havas ketgan narsani yemasa ham quyonlab bo'lib tug'ilishi mumkin. Shuning uchun, hurmatli onalar, bunga e'tibor beringlar. Endi bunaqa operatsiya biz ko'p qilamiz. Hozir qovurg'achasidan kichkina bitta material olib, burnini chiroyli qilib, nafas yo'llarini ochamiz. Hozir burun yopilganligi uchun gapini tushunib bo'lmaydi, manqalanib gapiriladida. Мы приехали из Казахстана. Biz Qozog'iston Respublikasidan keldik. Doktor Faxriddin bilan qo'ng'iroqlashgandik. Meni o'g'lim 25 yoshda. U nafas yo'lidagi va burnidagi nuqson bilan tug'ilgandi. 18 yoshgacha jarrohlik amaliyoti o'tkazish mumkin emasligini aytishgandi. Rosa shifokorlarni kuzatdik. Rinoplastika bo'yicha O'zbekiston yuqori o'rinda turishini eshitdik va o'rganib, ishonch hosil qildik. Mana bugun Toshkentga yetib keldik. Hademay o'g'lim operatsiya qilinadi. Meni yuragimda xavotir bo'lsa-da, ko'nglim tinch. Chunki men bu yerdagi shifokorlarning malakasiga va tibbiyotning sifatiga ishonaman. Toshkent shahrida zamonaviy Fomid klinikasi ochildi. Fomed klinikasi ko'p tarmoqli bo'lib, barcha kasalliklar bo'yicha eng zamonaviy usullarda, eng so'nggi tibbiy jihozlar bilan xizmat ko'rsatiladi. Salomatligingizni Fomidga ishoning. Siz Fomedga yo'l oldingizmi? Bu eng aqlli va to'g'ri tanlov. Fomed klinikasi manzili: Uchtepa tumani, Chilonzor massivi, Lutfiy ko'chasida joylashgan. Telefonlar: 55 520 99 00, 77 348 99 00. Operatsiyadan avval qanaqa burun bo'lishini ko'rsatish kerak, chunki patsient bilish kerak, o'sha dokumentga qo'l qo'yish kerak: man roziman shunaqa burun bo'lishga, yuzimga yarashdi deb. Chunki qiyshiq burunlar operatsiyadan keyin yuz to'g'rilanib qoladi, yuzda o'zgarish bo'ladi. Shuning uchun ular загранпаспорт ini o'zgartirish kerak bo'ladi yoki man bergan выписка bilan samolyotda uchib ketish mumkin, chunki ko'rsatiladi haqiqatdan operatsiya bo'lgan deb. Asosiy holatlarda qanaqa ko'rsatsak, xuddi shunaqa burun chiqadi. "Havoni taftidan, odamni aftidan bil" degan naql bor. Yuzimiz ilk taassurot beruvchi ko'rinishlardan biri, shuningdek keyingi munosabatlarda ham o'z ahamiyatiga ega. Burun nafaqat yuz tuzilishida, balki sog'ligimizda, nutqimizda, nafas olishimizda muhim o'rin tutadi. Taniqli plastik jarroh sifatida Faxriddin Oblaqulov buni yaxshi biladi va ishiga jiddiy kirishadi. Doim ozgina burunni ko'tarib qo'yamiz, chunki yillar mobaynida tushishi bor. Bu burun bir marta qilinishi kerak operatsiya, har 10 yilda qilinmaydi. Bu qizimizda bu asosiy problemalar bittasi nafas olishi yaxshi bo'lmaganligi. Misol uchun, burnini ozgina ko'tarsa, yaxshi nafas oladi ozgina ko'tarsa, chunki mana bu tushganda ham klapan yopiladi, ko'tarilsa, nafas yaxshi bo'ladi. Burunni operatsiyasi birovlar unday mumkin emas, islomda mumkin emas, yo'q. Qancha men hoji akalardan shuni so'raganman: agar o'sha jamiyatda yurishda muammo tug'dirsa, turmushga chiqishga xalaqit bersa, nafas olish yaxshi bo'lmasa, qiyshiq bo'lsa, boshqa boshqa, islom ham bu ham sog'lik, ham go'zallik tarafdori. Shunday yaratilmagan, shunday tug'ilmagan, travma olib, nafas olish qiynalib qolgan. Malakali mutaxassis, qo'li yengil shifokor bilan suhbatlashib, tibbiy maslahatini olmay ketsak yarashmas degan xayol bilan taklif va istaklarni so'radik. Dunyoda 90% odamni yo u bu darajada burnini ichi qiyshaygan bo'ladi, lekin shuni 20%i nafas olish qiyin bo'ladi, qolganlarida burun kattaligi, boshqa hisobiga nafas olib yuraveradi. Burun to'sig'i qiyshayganligi uchun burnida nafas olish yaxshi bo'lmaydi, oqshomlar xurrak otib yotadi, og'zini ochib yotadi, doim bemorda charchoq hissi bo'ladi, ko'pincha boshi og'riq, asablanish, chunki burundan olinmagan kislorod o'sha o'pka sistemasida, bosh miya, burun, mana shu sistemasida buzilish olib keladida, nafas olishda organizmga kislorod kirishi kamayadi, organizmda kislorod tanqisligi paydo bo'ladi. Shuning uchun birinchi uni miya sezadi, keyin yurak, buyrak, boshqa organlar sezadida, odamda doimiy shunaqa kasalliklar paydo bo'ladi. Burun to'sig'ingiz qiyshiqmi, uni to'g'irlab, nafas yo'llarini ochib qo'ying. Buni o'zi 10 yil, 15 yil umringizda ko'payishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo ham aytgan ekan: "Sandan harakat, mandan barakat". Shuning uchun biza o'zimiz sog'lig'imizga o'zimiz harakat qilsak, ana shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Tibbiy madaniyatga amal qilgan odam sog'lom va uzoq umr kechiradi. Tanasida og'riq azobini, jismu jonida kasallik belgilarini sezishidan oldinroq o'ziga e'tiborli bo'lgan insonning kayfiyati ko'tarinki, ishlari unumli bo'ladi. Yangi ish boshlagan Shifo maskani esa nafaqat kasallikni davolaydi, balki oldini olish yo'llarini targ'ib etadi. Judayam kuchli talablar qo'yyapti. Hozir klinikani ochish oson emas, 500-600 ta punktni to'g'ri bajarishingiz kerak. Kelgan komissiya 9-10 kishi, har bittasiga belgi qo'yib chiqdiki, hammasi to'g'ri. Bekordan bekorga bu talabni qo'ymaydi. Avvalambor, bemorlar uchun. Va o'zingga ravo ko'rganingni boshqalarga ravo ko'rsang, ishing o'ngidan keladi. Masalan, o'zim shu yerda bemor bo'lib yotsam, nimani xohlayman? Palatada yotsam, issiq suv, sovuq suv, dush, o'sha vannalar, yaxshi televizor, o'tiradigan divan, kreslolar, tashqariga chiqsam, yaxshi sharoit, hamshiradan boshlab vrachlargacha yaxshi muomalada bo'lish, mana shular hammasiga nihoyatda e'tibor berishimiz kerak. Bizlar yana yuqori o'ringa chiqishimiz kerak. Hattoki aytamanki, mana chet eldan kelganlardan ham bugun agar mabodo kirsangiz, ruxsat bersa, suhbat qurishingiz mumkin, ulardan haqiqiy hozir so'raysiz. Операция прошла удачно. O'zbekistonga qizimning sog'ligidagi muammolar tufayli kelgandik. Jarrohlik amaliyoti ko'ngildagidek o'tdi. Avvalo, bu Shifo maskani hamda yaratilgan shart sharoitlar menga juda yoqdi. Toza, ozoda, saranjom sarishtalik e'tiborimni tortdi. Zamonaviy mebellar, so'nggi rusumdagi ta'mirlash ishlari, dizayn, hammasi yuksak did bilan tanlangan. Tibbiy jihozlari ham shunga monand holda so'nggi rusumdagi kompyuterlashgan tarzda amalga oshirilmoqda. Shu bois qizim bir kun ichida oyoqqa turdi. Yana shunisi yoqdiki, bizga bo'sh vaqtimizni ko'ngilli o'tkazish uchun Toshkent shahri bo'ylab sayohatni taklif etishdi. Bajonidil qabul qildik. Shu bahona yurtingiz beqiyos va betakror ekaniga guvoh bo'ldik. Mamnun kayfiyatda, bir olam taassurotlar bilan yo'lga chiqish taraddudidamiz. Других стран. И хочу сказать только спасибо. Endi avvalgi ishlagan joyim ijaraga olingan joy bo'lganligi uchun o'zim xohlaganday qurilish qilishga endi unaqa imkoniyati bo'lmagan. Niyat qilib yurardim. Juda ko'p chet ellarda bo'lganman: Italiya, Angliya, Finlyandiya deymiz, Shvetsariya deymiz, Fransiya deymiz, Turkiya, Moskva, Sankt Peterburg, Kiyev, ishqilib qaysi mamlakatlarda bo'lsam, shularni klinikalariga havas qilganman. Kelayotgan bemorlar uchun avvalambor yaxshi sharoit bo'lishi kerak. Bemor o'zi operatsiyadan chiqqan holatda asabi nozik bo'ladi, organizm nozik bo'ladi. Ularga nihoyatda yaxshi sharoit bo'lishi kerak. O'sha narsa bemorlarga yana ham kuch beradi, tez sog'ayishga, reabilitatsiyani tezlashtirishga yordam beradi. Yettita operatsion blok qildik, hammasi eng oxirgi apparatlar, asboblar qo'yilgan. Juda ko'p odamlar shu narkozdan ehtiyot bo'ladi: narkoz qanday bo'lar ekan, narkozdan qanday chiqar ekanman, shunaqa vahima bo'lsa. Shu uchun o'sha narkoz apparatlarida eng oxirgi rusumlarini oldik. O'sha Germaniya, Amerika, Yaponiya, boshqa boshqa mamlakatlardan. Lekin shunga mos bemor narkozga yengil kiradi, yengil chiqadi, xuddi uxlab turganday. Operatsiyadan keyin hech kimda bir dona sochi ham to'kilmaydi, boshi ham og'rimaydi, ko'ngli ham aynimaydi. 5 minutdan keyin kecha operatsiyadan chiqqanlardan ham so'rang, o'zini qanaqa his qiladi. Вообще, как я дошла, я выбирала среди большинства. Ishonasizmi, men kechagina jarrohlik amaliyoti stoliga yotgandim. Buni qarangki, operatsiyadan 5 daqiqa o'tib hushimga keldim. Eng muhimi, o'zimni juda yaxshi sezdim. Hech qanday og'riq bilinmadi. Aksincha, shifokor va hamshiralarning e'tibori sabab yanayam yaxshi kayfiyatga tushdim. Angladimki, men dunyo tibbiyotidagi tajribalarni o'rganib, tanlovda adashmadim. O'zbekiston ham, klinika ham va malakali shifokorlar va jarrohlar ham menga juda yoqdi. Minnatdorchilik bilan chiroyli ko'rinishda, sog'lom holda uyimga qaytishimdan juda xursandman. Что это за доктор, какие работы есть и так далее. Demak, yaxshi joyda yaxshi kadrlar bo'lishi ishning sifatiga hamda faoliyatning samarasiga ta'sir ko'rsatuvchi muhim omillardan sanaladi. Shuni inobatga olgan holda, avvalo mutaxassis shifokorlar va ishchi xodimlar tanloviga jiddiy e'tibor berildi. Natija esa ko'rib turganimizdek, harakatlar to'xtovsiz boshlanib ketdi. Ya'ni har bir yo'nalish bo'yicha tanish shifokorlarni izlab kela boshlashdi. Shart sharoitlar, yaratilgan qulayliklar esa bemorlarning kayfiyatini ko'tarib, salomatligi tiklanishini tezlashtirishga yordam berdi. Kitoblar sotib olamiz, internetdan foydalanamiz. Har 3 oyda har xil mamlakatda konferensiyaga borib, yanayam o'zimizni bilimimizni chuqurlashtiramiz. Toshkent shahrida zamonaviy Fomed klinikasi ochildi. Fomed klinikasi ko'p tarmoqli bo'lib, barcha kasalliklar bo'yicha eng zamonaviy usullarda, eng so'nggi tibbiy jihozlar bilan xizmat ko'rsatiladi. Salomatligingizni Fomedga ishoning. Siz Fomedga yo'l oldingizmi? Bu eng aqlli va to'g'ri tanlov. Fomed klinikasi manzili: Uchtepa tumani, Chilonzor massivi, Lutfiy ko'chasida joylashgan. Telefonlar: 55 520 99 00, 77 348 99 00. Yotadigan kasallar bor, tepada zo'r palatalar bor, u yerda yotib davolanadi. Kelib ketadigan kasallar bor. Misol uchun, keladi, diagnostika qilamiz oldin, bu yerda dori darmon oladi, nino oladi, fizioterapiya oladi, keyin 1 soat, 2 soat yotib, keyin ketadi. Hammasiga sharoit bor. Bunaqa sharoit ham kasalga qulay, ham doktorlarga qulay. Mutaxassislar hammasi bor: kardiologdan boshlab, lor, endokrinolog, plastik xirurg. Misol uchun, yugurib yurmaysiz. Baraka topkur, borib bu yoqqa borib kelgin, mana buni konsultatsiya qilib kelgin, bor ani rentgen qilib kelgin, rentgen ham bor, bor uni qilib kelgin, bor uni qilib kelgin deyilmaydi. Nafaqat bemorlarga, manga ham qulay keladi. Nimaga desangiz, o'sha diagnozini, tashxisini tezroq qo'yaman. Man tezroq diagnoz, tashxis qo'ysam, o'shandagina tezroq davolanish ham tezroq bo'ladi. Вначале, я говорю, я вообще даже разговаривать не могла. Men 2 oy avval umuman yura olmasdim. Bir oy oldin o'g'lim meni doktor Azamatga olib keldi. Boshida o'zi ko'tarib kirgandi. Bu yerda fizioterapiya bo'limida igna qo'yish muolajasini boshlashdi. To'g'risi, o'shanda yurib ketishimga unchalik ishonmagandim. Hozir hassa tayoq bilan o'zim yura boshladim. Sekin asta butunlay sog'lom hayotga o'tishimni aytishdi. Shunday yaxshi sharoitlarni bunyod etgan ishbilarmonlarga, qo'li yengil shifokorlarga va eng muhimi, davlatimizga rahmat aytgim keladi, chunki yaxshi odamlar va sharoitlar bo'lmaganda oyoqqa turishim qiyin kechardi. Bilan, misol uchun, insult kasali, mana, tiklanish vaqti qancha vaqtliroq boshlansa, o'shanchagina tezroq kasal tuzaladi. Bir oy bo'lgan bo'lsa, ana bir oyda yurib ham ketdilar, qo'l oyoq ishlab, yurib, yaxshi bo'lyaptilar. Mashg'ulotlarni o'rgatganmiz, uyda qiladi. Bemorlar nimadan qiynaladi? Sarson sargardonlikdan, navbat kutishdan, tashxis javobi chiqquncha sarg'ayib shifoxonama shifoxona qatnashdan. Keyingi yillarda inson omili masalasi ustuvor mavzuga aylangani sabab har sohada qulayliklar yaratilmoqdaki, bu xalqimizning og'irini yengillashtirib, uzog'ini yaqinlashtirib, ishini osonlashtirishga xizmat qilmoqda. Bu yerda ham ana shu holat ko'zga darrov chalinadi. Oxirgi 5 yilda shunaqangi jadal bizlarda tibbiyot rivojlanib ketdiki, o'sha yangi texnologiyani qo'rqmasdan hamma klinikalar olib kirishni boshladi. Qonsiz operatsiyalar qilish, sindirmasdan, kesmasdan operatsiyalar qilishni boshlagandan keyin O'zbekistonda meditsinani obro'yi oshib ketdi. O'sha doktorlar o'rtasida gap bo'ladi, qaysi mamlakatda shunaqa operatsiya yaxshi qiladi. Shuning uchun oxirgi paytda ko'z tegmasin, butun hamdo'stlik mamlakatlariga kelgan patsientlarni ko'rasiz. Armanistondan kelgan bor, Gruziyadan kelganlar bor, dog'istonlik bor yotibdi, Rossiyaning ko'p joylaridan kelgan, Moskva, Sankt Peterburg, Novosibirskdan kelganlar bor. Меня зовут Бешли Орхан Рафетович, я врач-пластический хирург, приехал с Новосибирска именно в Ташкент. Men Rossiyadan keldim. Doktor Faxriddin haqida eshitib, uning ishlarini va tajribasini o'rganish niyatidaman. O'zbekistondagi tibbiyotga bo'layotgan e'tibor va shart sharoitlar menga yoqdi. Yangi klinikadagi dunyo standartlari darajasiga javob beruvchi imkoniyatlar xalq uchun ham, tibbiyot xodimlari uchun ham qulaylik tug'diradi. Yana ham rivojlanishimiz kerak. Bu yerda konferensiyalar tashkil qilganmiz, bu yerda ko'p hali yig'inlar, leksiyalar o'tkazamiz. Hozir bizlar shartnomalar tuzdik, germaniyalik juda mashhur vrachlar bilan tuzdik, keyin Kuvaytdan kelishyapti, Amerikadan kelishadi, Turkiyadan. To'g'risini aytish kerak, ba'zi bir operatsiyalar o'sha mamlakatlar bizga qaraganda sal jadalroq rivojlangan. Shuning uchun mana shu bariatrik operatsiya deymiz yoki o'sha oyoq bo'g'im sistemasida, suyak sistemasida ishlaydigan travmatologiya, ortopediya operatsiyalari bor. Endi ba'zi bir borki, o'sha narsalarni bizlar o'sha professorlar bilan shartnoma tuzganmiz, kelib ular ham operatsiyalar o'tkazadi. Tajriba almashgani ma'qul. Hozir biz klinikamiz Moskvada klinikasi bilan shartnoma tuzyapmiz, endi bizlar o'sha joyda operatsiya qilamiz. Ostonada, Olmaotada shartnoma tuzyapmiz. Bizni vrachlarimiz, ularga talab katta bo'lgani uchun ba'zi bir payti borib, bir yilda bir ikki marta qaysidir mamlakatga borib, biz operatsiya qilib kelyapmiz shu paytgacha. Bundan keyin ham uni davom ettirmoqchimiz, chunki maqsad o'sha joyda faqat operatsiya o'rgatib qo'yish emas, o'sha joyda bemorlar bilan konsultatsiyalar o'tkazamiz. Biz bilan suhbat qurgandan keyin hammasi keyingi haftadan boshlab uchib keladi. Keladigan patsientlarni ham aeroportdan kutib olamiz, olib kelib joylashtiramiz, klinikada joylashtiramiz, xohlovchilarga yaxshi гостиница lar tayyorlab qilamiz. U ham mayli, bizda operatsiyamiz малоинвазивный bo'lgandan keyin bemor bir kun, 2 kundan keyin o'zi yaxshi bo'lib qoladi. Lekin birdan samolyotga uchib ketishga ruxsat yo'q, chunki qon ketib qolishi mumkin, boshqa. Shuning uchun ular 5-10 kun O'zbekistonda qolishi kerak. Shunday paytida turistik juda ko'p kompaniyalar bilan biz shartnoma tuzyapmiz, ular bilan sekin ish boshladik. O'sha bemorlarimiz Toshkent shahrida aylanadi. Toshkent shahrida aylanish uchun ham 2-3 kunlik programmamiz bor. Tarixiy joylar, yangi joylar, Tashkent City, Magic City, shunaqa joylarda aylanish uchun 3 kun programmamiz bor. Unda aylanadi. Undan keyin bemorlar bir haftadan keyin ancha o'ziga kelgandan keyin Afrosiyob orqali Samarqand, Buxoro, agar kuchi yetsa, Xivaga borib sayohat qilish. 80%i kelgandan hammasi O'zbekistonni tarixiy joylarini o'rganadi. Shu bahona tibbiyot turizmini rivojlantirishga juda katta hissa qo'shib kelyapti и bundan keyin u narsa yana 5 barobar, 10 barobarga oshishi aniq. Tibbiy turizmni yanayam rivojlantiramiz. Davlatimiz siyosatini qo'llab quvvatlab qaysi sohada bo'lmaylik, oz bo'lsa-da hissa qo'shish uchun intilib, yangiliklar yaratish uchun izlanib yashash yaxshida. O'tgan yili bizlarda 8 milliondan ortiq turist kirib kelgan. Aprel oyida rekord, 1 milliondan ortiq turist kirib kelgan. Ishoning, ana shu turistlarni juda ko'pchiligi minglab, o'n minglab har xil operatsiyalar qilib chiqib ketyapti. Hattoki maqtanish mumkinki, bizlarda o'nlab vrachlarimiz bor, o'sha dunyodagi eng mashhur qatoriga kiriladi. Bekordan bekorga bizlarni ham olib borib. Dunyoda eng katta konferensiyalarda leksiya o'qitirmaydi. Mana biza kitoblar yozyapmiz, boshqalar qilyapmiz, monografiya yozish bu oson emas. Butun dunyo, mana men yozgan kitoblarim hozir Osiyocha burunda funksional rinoplastikasi, hozir mana London, Amerika, Yaponiyada kitoblarni ular sotib olishdi и undan tashqari yana maqola talab qilishdi, men maqola ham yozib berdim. Keyingi vaqtda tibbiyot maskanlarida nafaqat yurtdoshlarimiz, balki chet elliklarni ham tez tez uchratish mumkin. Ular sog'ligini tiklash uchun kelishadi. Shu bahona ham davolanib, ham dam olib, ham sayohat u ziyoratga ham ulgurishi uchun imkoniyatlar yaratilganligi ishbilarmonlik va vatanparvarlik ko'rinishlari bo'lib tuyuladi. O'zbekiston bu. Shuning uchun agar hamma o'zicha, chin dildan, vijdonan mana shu narsaga e'tibor berib qilaversa, uzog'i 4 yil, 5 yilda, mayli 10 yilda O'zbekiston eng rivojlangan mamlakatlarga kiramiz. Odamlar o'ylaydida, davlat bizga nima berdi deb. Hisoblab chiqsak, milliardlab pul ketayotgan O'zbekistonda fuqarolarni sog'lig'i uchun. Biza bilmaymiz, qancha vaksinalar, u vaksina milliardlab pul ketib qoladi yoki qancha uni oldini olish uchun, boshqalar uchun, ekologiya uchun, mana shular hammasi sog'liq uchun davlat o'zini tomonidan, biza ko'rinmaydigan tomondan judayam ko'p katta xarajatlar qiladi. Juda ko'p vrachlarni o'sha chet ellarga bepul o'qitirib keladi. U juda katta pul, samolyotidan boshlab o'sha to'laygacha hammasidan, keyin tajriba almashinuv uchun qancha qancha vrachlarni jo'natadi, ular keladi. Mana shunga o'xshagan juda katta xarajatlar bo'ladi davlat tomonidan. Bu bir. Shuning uchun albatta yaxshi xususiy klinikalarni rivojlantirishga e'tibor berildi. Bu bir. Ikkinchidan, o'sha xususiy klinikalarga keladigan uskunalarni, apparatlarni solig'ini ancha kamaytirdi. Kirib kelayotganda to'lanadigan to'lovlarni ancha kamaytirdi. Bu juda bizlar uchun katta bu narsa, chunki bitta apparatni o'zi, misol uchun, biza 100 000 dollarga sotib oladigan bo'lsak, solig'i ancha katta summa bo'lardi. O'zi apparatni o'zi qimmat, yana soliq to'lash, yana bu olib kirib boshqa qilgancha. Klinikalar o'rtasida sog'lom raqobat bo'lishi kerak, yomon raqobatda emas, to'g'ri raqobatda bo'laylik. Sizda qaysi operatsiya yaxshi, keladigan chet elliklarga biz sizga jo'nataylik yoki rinoplastika sizda bo'lmadi, jo'nating, biza qilaylik. O'zbekistonga kirib kelgan bemorlar O'zbekistonda yo u, yo bu klinikada hammasi davosini topib, xursand bo'lib chiqib ketishi kerak. Bizlar sog'lom raqobat qilaylik. Biz hamma bir o'zbek farzandimiz, baribir yaxshilikda gap ko'p, yomonlar deysizmi, baribir u ikki barobar keyin qaytadi. To'g'risini aytish kerak, avvallari byudjet sistemada ishlaydigan hamshiradan boshlab vrachlargacha juda oylik kam edi, aytib o'tish kerak buni. Mana hozir kecha prezidentimiz qishloqda ishlaydigan hamshiralar, vrachlar hattoki 1000 dollar, 2000 dollardan kam oylik olmasligi kerak, chunki ular boshqa narsaga xayoli bo'lmasdan, faqat o'sha tibbiyotni rivojlantirish uchun, bilimini rivojlantirish uchun, bemorlarni davolash uchun fikrini bitta joyga jam qilib qo'yish kerak deb. Chunki mana ko'rdingiz, hozir byudjetda ishlaydiganlarni ham oyligi ko'tariladi. Albatta, kelgan mehmon avvalo dardidan forig' bo'lishni o'ylaydi. Qolaversa, beixtiyor atrofni kuzatib ko'z tashlaydi. Bu yerda ko'rgan taassurotlari O'zbekiston to'g'risida tasavvur bilan ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu bois ham har bir shifokor ko'rigi xonasi dunyo standartlari darajasida qulaylikka ega bo'lgan tarzda bezatilgan. Yettita turli sohalarga ixtisoslashgan jarrohlik xonalari, rentgen tekshiruv xonasi va uchta turli tibbiy tahlillar xonasida eng so'nggi rusumdagi tekshiruv jihozlari o'rnatilgan. Kelgan insonlarga nafaqat tashqi o'zgarish, sog'liq bo'yicha o'zgarish, balki bosh og'risa ham yoki misol uchun ginekologik muammo bo'lsa ham, hammasida qarasha oladigan imkoniyat qila olamiz, kengaysak deb aytganlarida xursand bo'ldim, ochig'ini aytsam. Va ochilishimizda boshqa mutaxassislar bilan tanishganimda ham xursand bo'ldim. Haqiqatdan o'zini ishini ustasi bo'lgan insonlar yig'ilgan, ya'ni har bitta mutaxassis o'zini auditoriyasiga, o'zini patsientlariga, bemorlariga o'zini o'rniga albatta ega bo'lgan mutaxassislar. Bizada ko'pincha so'rashardi, ginekolog bilan birga ishlaysizmi deb. Jarroh bo'lganligim uchun ayol shifokorlarni qidiradiganlar ham ko'p bo'lardi. Bu yerda hozir haqiqatdan ham ayollar jamoasi yig'ilgan desak bo'ladi, bemalol qo'rqmasdan murojaat qilishsa bo'ladi. Man o'zim shaxsan o'zi ilmiy ishim ham ko'z kasalliklari bo'yicha bo'lgan va ko'z qovoq plastikasidan aynan ishim boshlangan. Hozirgi kunda o'sha malaka oshirishda albatta ko'krak, qorin va tanani boshqa qismlari, a'zolari bo'yicha o'zgarishlar bo'lganda yordam bera oladigan holatda faoliyat davom ettiraman. Toshkent shahrida zamonaviy Fomed klinikasi ochildi. Fomed klinikasi ko'p tarmoqli bo'lib, barcha kasalliklar bo'yicha eng zamonaviy usullarda, eng so'nggi tibbiy jihozlar bilan xizmat ko'rsatiladi. Salomatligingizni Fomedga ishoning. Siz Fomedga yo'l oldingizmi? Bu eng aqlli va to'g'ri tanlov. Fomed klinikasi manzili: Uchtepa tumani, Chilonzor massivi, Lutfiy ko'chasida joylashgan. Telefonlar: 55 520 99 00, 77 348 99 00. Bu klinikaga kelishimdan maqsad tepa va pastki qovog'imni oldirish, chunki yosh o'tgan sari yig'ilib, osilishlar bo'layotgani uchun operatsiya qildirgani keluvdim, oldirgani. Menga yoqdi bu yerda, qabulxonada ham juda yam qizlarni muomalasi juda chiroyli, o'zligi birga yurib qilib berishyapti. Keyin analizlarni topshirdik, hamma narsa klinikani o'zida bor ekan, sharoitlari juda yam zo'r. Boshqa joylarga borib ovora bo'lib yurmaysiz, qulay bo'ldi menga, qulayliklari juda yam zo'r. Keyin muomala juda yaxshi ekan hamma xodimlarida. Hozir operatsiyaga kiramiz, bugunni o'zida hal qilib hammasini, xudo xohlasa, chiroyli bo'lib ketamiz. Necha kun yotasizmi? Yo'q, yotmayman. Bugunni o'zida qilinadi и ketaman. Analizlarni kutdik, javoblari chiqishini. Endi hozir olib kirib ketsalar, 2 soatlarda, 2,5 soatlarda bo'ladi dedilar. Bir haftadan keyin kelib ipini oldirar ekanmiz, bo'ldi, hamma narsa hal bo'ldi bir kunda. Vaqt masalasi ham, yurmaymiz. Klinika juda ham chiroyli, toza, ozoda, sharoitlari ham zo'r, zamonaviy ko'rinishlari ham, tibbiy jihozlar, xizmat ko'rsatish, hammasi a'lo darajada. Zilola operatsiyaga kirib ketdi. Biz ham shifokor bilan jarrohlik amaliyotida ishtirok etish uchun ularga ergashdik. Xotirjamlikda, halovat bilan ishni oxiriga yetkazishganiga guvoh bo'ldik. Bu orqali bir insonning roziligi va minnatdorchiligiga erishildi. Aslida klinika faoliyatidagi asosiy maqsadlardan biri ham shu. Ko'p tarmoqli salomatlik maskanida tibbiy muolajalarning barcha turlari asosida istagan kasalliklar bo'yicha davo olib boruvchi mutaxassislar ana shu ezgu niyat bilan ish boshlaganiga shubha yo'q. Har xil turdagi miokarditlar, yurak yetishmovchiliklari, yurak aritmiyalari to'g'risida shug'ullanishni boshladik. Bizning klinikamizda yurak xastaliklarini tekshirish usullari bu laborator va instrumental tekshiruvlar, UZI diagnostikasi, sutkalik qon bosim monitoringi, Holter monitoringi, treadmill test, VEM tekshiruvlari qilinadi. Demak, stentlash amaliyotlari o'tkazilgandan keyingi bemorlarga ham bizda statsionar davo yo'lga qo'yilgan. Aytgancha, bu yerda bolalar kasalliklari bo'yicha ko'rik va davo muolajalari ham olib boriladi. Tug'ilgandan to 18 yoshgacha bolalarni qabul qilamiz. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar ko'rigi bor, o'tish davridagi bolalar ko'rigi bor hamda o'spirin yoshdagi bolalar ko'rigimiz mavjud. Asosan biz o'sha shamollashlar, прививка lar, to'g'ri, kasalliklar bilan kurashish, vitaminlar bilan ko'proq biz ishlaymiz. Kerakli tekshiruvlar, laborator tekshiruvlarimiz bor, diagnostikalarimiz bor. Yana bunga kiradi rentgen, UZI tekshiruvlarimiz bor. Shu tekshiruvlardan o'tkazib, qo'shimcha yana vrachlarning ko'rigidan o'tkazib, umumlashtirilgan holatda davolash muolajalarini farzandlariga yozib beramiz. Birinchi farzandi uchun shifokor bu albatta onalar bo'ladi, chunki onalar butun jismi bilan, ruhi bilan bolasini qanaqa o'sib katta bo'layotganini biladi. Harakat qilamiz qaysidir paytlarda har xil chegirmalar e'lon qilishga. Kam ta'minlangan oilalar bor, boshqa bor, mahalladan spravka olib kelsa, ularga ma'lum bir yengilliklar yaratib berishga harakat qilamiz, chunki xalqni duosini olishga. Klinikamiz o'sha jahon talablariga mos bo'lib qurildimi, demak, jahonga ham nomi chiqishi kerak bo'ladi. Bunga o'xshagan O'zbekistonda juda ko'p yaxshi klinikalar bor, o'nlab klinikalar bor, haqiqatdan jahonga nomi chiqqan, har tomonlama rivojlangan bo'lishimizga, ana shunda o'ylaymanki, yaxshi bo'ladi. Taraqqiyot yangilikka intilishning samarasi, rivojlanish imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib izlanish natijasi. Maqsadga erishish esa tinimsiz mehnat, to'xtovsiz harakatlar hosilasi. Bu yerda ana shu natijani ko'rdik. Tadbirkorlikka berilgan e'tibor, davlatimiz tomonidan ish boshlash uchun oldindan kreditlar berish, oyoqqa turib olish uchun imkoniyatlar eshigining ochilishi. Bular hammasi mamlakat taraqqiyoti bilan uzviylikda bog'langan. Shu yer, shu yurt, shu el manfaatini ko'zlab qilingan sharoitlardir. Faqat qonun qoidani bilib, o'z haq huquqidan to'g'ri foydalanib, ezgu niyatni ko'ngilga tugib, yaxshilik sari intilganlarning yo'li ravon bo'lib, ishlari baroridan kelaveradi. Doktor Faxriddin va uning hammaslak sheriklari, hamkasblari, ustozu shogirdlari ana shu to'g'ri yo'ldan adashmay, nurli yorug' manzil sari og'ishmay boraveradilar.